seni ilk bor uchratgan onim, baxt taftini his qildi jonim, qo'llaringni tutganim mahal, yashnab ketdi ko'ngil osmonim. Sen shunchalar go'zalsan gulim, va quvnoqsan loladek solim, poyinga bosh qo'ygan muhabbat, bag'ringa bosh qo'ygandir dilim. Ushalmagan orzu bo'lmaydi, orzularsiz yurak to'lmaydi. Bu dunyoda hech qaysi inson sevmay turib sira o'lmaydi. Qo'llaringa uzuk taqqan on, baxt taftini his qildi bu jon. Yorim deya aytganim mahal, yashnab ketdi qalbimda osmon.